Başıda ularga qarab kulganlar bo'ldi. Bas nazarda qarardi. Uyda qurt qilarkan, unaqa qilarkan, bunaqa qilarkan. Ammo kasodga uchrashganida ham ortga qaytishmadi. Bir vaqtlar befoydaga ham ishlaganmiz. Kun kelib oddiygina qurt sabab boyib ketishdi. Bir haftada bitta ho'kizdi. Pulu bulduk. Kichik qadamlardan boshlangan katta tadbirkorlik sirlari bizning dasturimizda. Barcha-barchaga xayrli oqshom. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Katta marralarni zabt etish kichik qadamlardan boshlanadi. To'g'ri. Birdan yuksak natijaga erishib bo'lmaydi. To'g'ri. Har bir binoga chiqish ham birinchi zinadan boshlanadi. O'ylaymanki, tajriba har doim o'z so'zini aytadi. Har doim o'z ustida ishlash, tajriba orttirish va yana mehnat qilish bu maqsadlarga erishishimizga xizmat qiladi. Bugungi hikoyamiz aynan shu haqida. Keling, e'tiboringizni monitorga qaratsak. Turmush o'rtog'im asli mana shu qishloqda tug'ilgan. Men qo'shni qishloqdanman. 40 yigit deb ataladi qishlog'imiz. Oilada shu 13 farzand bo'lganmiz, 7 qiz, 6 o'g'il bo'lganmizda. Shular ichida eng pishig'i shu opam bo'lgan. O'ta mehnatkash. Maktabdan kelib opamni izlaydim. Opam uyda bo'lsa xursand bo'laydim. Yo'qdi yo'ndirib, oddiy unmunan yo'q bo'lsa ham shu nimadir qilib issiq ovqat qilib beradi-da. 10-sinfni bitirdik, dugonam medinstitutga kirdi, doktor bo'ldi. Men shunga havasim ketaydi, buni o'qitishga imkoniyati bor. Endi imkoniyatim qanday? Baribir dadam o'qituvchi edi, onam kolxozchi edi. O'qishga borish niyatim edi, dadam turmushga beruvardi meni. Xo'jayinim rahmatli o'qiydi Navoiy shahrida. Ana ko'chib ketdik Navoiy shahriga bizlar. Lekin o'shaqa borib ham opam juda yaxshi hayot kechirdi. O'sha yerda ham yaxshi ishlarga kirdi. Endi mana qaynotalari rahmatli bo'lib qoldi-da, ishlarni tashab bu yerga keldi. Endi bu yerda qishloqchilik-ku. Pich qiynaldi-yu, lekin shuni ham yo'lini topib ketdilar-da. Hamma narsa menga yetishmagandek bo'lavordi. Managa chiqsam ham kamlik qildi, managa chiqsam ham kamlik qildi. Qaynog'am topganiga yotib yesa toqchidamiz. Ovsinimam sigir oldida sut qattiq qildi, qurt qildi, sariyog' olib sotdi. Bitta bug'oz g'unojin olganman. Yana pul yig'iladi, yana bitta mol olaman. Yana pul yig'iladi, yana bitta olaman. Endi to'g'ri, bir oyda, ikki oyda olmaganman endi. Bir ikki yillarda yashab, bir to'rtta mol qilib erishganman-da. To'rtta mol bo'lsa, to'rtta buzog'i bo'lgan. Sigirimizni moyin olib borib, o'rniga, misol uchun, bozorlik qilardi-da. Bozorga borib sotib, narsa olib kelardi. To'rtta molni endi qatig'ini chakki qilib, dumaloqlab olib chiqib sotsam, o'shani foydasi ko'proq bo'ldi. Shundan keyin qurt qilishni boshladim men ham-da. Onaxonni hozir mana ko'rib turibmiz, maqsad aniq bo'lgan. Yetmayapti deydi. Hali g'unajin olyaptilar, uni sotyaptilar, o'rniga yana olib kelib qo'yaptilar. Bu o'sha tadbirkorlikning kichik-kichik pog'onasidan boshlanishi. Bir oilam misolidagi. O'zini kichkina xo'jaligida. Deylik. Aynan mana shu maqsadni esa ihtiyojlarimizni aniq ko'ra bilishimiz uyg'otadi. Ya'ni biz bugun nimaga muhtojmiz, bizga nima kerak aslida? Shu ihtiyojimizga yarasha biz qanaqa harakatlarni qilishimiz kerak? Insonni bir holatdan ikkinchi holatga o'tkazadigan bir turtki bo'lishi mumkin. Va dasturimiz avvalda aytib o'tganimizdek, birdan 100 million topib bo'lmaydi. Endi agar lotereyada yutib olmasa, to'g'ri. Yo'q, u 100 million lotereyada yutib olsa ham, agar u pulni ishlata olmasa, ishga bir anaqa qilmasa aytadi-yu, bir qir tillang bo'lsa ham yeb qo'yasan. Uni ishlatmasangiz, uni bir maqsad sari yo'naltirmasangiz. Bitta sigirda ikkita qilishni ham bilish kerak. Qanaqa sarflashni bilmasa. Bozor asosiy bir qonunini sodda tilda o'zlarining misollarida keltirib berdilar, ya'ni xalqona. Xalqona tilda talabni anglab, o'sha talabga nisbatan o'zlarining takliflarini berishlari o'z-o'zidan bozor mexanizmini ishga tushirib yuboradi. Boshida tor doirada. Tor doirada. Keyinchalik vaqt o'tgan sayin kengayib takliflar kengaygan sari talablar ham shunga yarasha mukammallashib boraveradi. Endi bu borada o'ziga xos qiyinchiliklar ham bo'lishi tabiiy, lekin chekinish kerak emas. Albatta. Keling, hikoyamiz davomini tinglasak. Masalan, bu bozor 20 kilo qurt chiqarsam, narga haftasiga 40 kilo chiqardim. Poyetlar transport kamligidan shu qanchadir masofaga ko'tarib o'barardik. Qahraton qishlarda baribir bozorda suzma olishingiz, yaxlab qop yurishingiz, o'pullalar endi qishloqqa ham avtobus kelsa kelaydi, kelmasa kelmaydi. Shu eslayman, yaqa tachkamini ham olib chiqaydik.
Kattaqo'rg'on ostanovkasiga da yoqdan avtobusga o'tiraydik. Bu qishloqda ishagarava bo'laydi. Telefon yo'q, ishagaravaga soat belgilanaydi. Bular ishagaravasimdan chiqib, bizga yukimizni olib kelaydi, berga pul beraydik-da. Joykisi uxlamagan vaqtlari bo'lgan opamdi. Mani qurtdi, qiladi, yumaloq deydi. Savatlarga ilinib, o'sha savatdan 20 ta, 30 ta qilaydi-da. Ko'rib tushaydi, quriganini tushirib, qurimaganini yana ilib, oqshomini uxlamaydi, ertalabga bozorga ketaveradi. Birinchi yordam berganimiz shu 90-95-yillar bo'lgan bo'lsa, shu 16 yosh bo'lganmanda birinchi yordam bergan vaqtimiz. Katta o'g'lim maktabni bitirgandan keyin Toshkentga jo'natdim sotib kelishga. Xo'jayinim rahmatli qarshi chiqdi. Dadam shu ko'ngli bo'shligidan qo'y, hali kichkina bolalaring bormasin, birov urib pulini tortib qo'yadi. Lekin ayam yo'q, qachondir pishaydi, bir marta tortib oladi, ikki marta tortib oladi, qachondir pishaydi, pishish kerak deb turib nima qilgan. Yaxshi sotib kelgan qurtlardi-da endi. Armiyaga ketgandan keyin kichkinasiga qoldi. Kichkinasi o'zi qurtni uncha xohlamaydi, chunki tuzi ta'sirlar toza tursin deydi-da endi. Baribir latta to'shaysiz unga, chakkini anosi bo'ladi, o'ziga yarashada tuz maniga aralashtirasiz, qorishtirasiz. Bu narsaga juda past nazarda qarardi. Uyda qurt qilar ekan, unaqa qilar ekan, bunaqa qilar ekan, chunki bu suzmadan tayyorlanadi, suzmadan ba o'ziga yarasha bir atxoti chiqadi, hidi bo'ladi. O'sha narsalarni evaziga odamlar bir joyga kelsa, bir qidirib kelmagan kunlari ham bo'lgan odamlarda. Uyda hidi bor, hidi bo'ladi. Tadbirkor kunni tunga ulaydi, tunni kunga ulaydi, izlaydi, topadi. U bir eshikni qoqsa, ochilmasa, ikkinchi eshik borligini biladi. Birovga qarab, "Ana u bundoq dedi, mani ishimga qarshi chiqyapti, voy shuni yig'ishtirib qo'ya qoli" degan tadbirkor. Yoki o'ziga ishonchi bo'lmagan tadbirkor u yarim yo'lda shundoq qoladi-da. "Ey, imkoniyat yo'q ekan." deydi. Ha. Deydigan bo'lsa, qachonki avtobus o'z vaqtida qatnaydi. Da. Qachonki yangi transport vositasiga ega bo'ladi. To'g'ri, deb kutib yashasa. Shundagina men bozorga olib chiqishim mumkin. Deydigan bo'lsa, faqatgina umrini o'tgani qoladi. Lekin bu ayol mana ham erlari o'g'lingni jo'natma, urib pulini olib qo'yadi desalar ham yo'q. Tavakkalchilik bor. Tavakkalchilik, chunki tadbirkor u tavakkalchi. Mana shu lavhani ko'rayotganimiz jarayonida aynan o'zimga qayd qilib olgan qismlarim ham bo'ldi. Qo'rqmaslik, birinchisi. Har qanaqa qiyinchilik, har qanaqa holat, har qanaqa vaziyat tanlagan yo'llarda davom etishdan to'xtata olmadi. Ikkinchisi, yo'lda davom etish uchun oldinga albatta harakat kerak. Bugun men natijaga erishdim, bugun bir yaxshi natijalarni ko'rsatdim, lekin bu bilan to'xtab qolsak, biz orqada qolgan hisoblanamiz. Keyingi qayd qilgan taassurotim bu inson qilmagan ishini ham, bajarmagan ishini ham sinab ko'rishi noto'g'ri emas. Ya'ni qaysi eshikda, qaysi yo'lda uni eng yaxshi natija kutib turayotganini oldindan bilish juda ham qiyin. Ko'p hollarda biz o'z yo'limizni o'zimiz yopib qo'yamiz. Ya'ni borsam, bu sotilmasa kerak, bu xaridorgir bo'lmasa kerak. Bu kabi deylik mahsulotlar bozorda ko'p-u. Har bir xaridor yaxshi narsani ham, yomon narsani ham farqiga boradi. Mani fikrimda. Qaytanga darvoqa marketologlar qancha mahsulot ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi deyishadi, chunki shuni orasidan sifatlisini sifatlisi qoladi, sifatsizi o'z-o'zidan sekin-sekin yo'qoladi. Endi mani soham hozir kasbim san'at sohasida bo'lsa, lekin hunarim ham bor-da. Mana novoychilik. Mana hozir ko'cha kuyda yursangiz ham, yo'lda aravada, kalaskada non turadi. Lekin masalan shunaqa mijozlar bor, o'zligisi alohida qo'ng'iroq qilib, menga shuncha olib qo'ying, menga shuncha, menga bunaqasidan, menga kattasidan, menga kichkinasidan. Ya'ni agar yaxshi mehnat qilsangiz, bildan mehnat qilsangiz, baribir mahsulotingiz o'z xaridorini topadi. Aya men bilmay yurgan ekanman, bu qurtdan neksiyalar minsa bo'lar ekan deb turib, shundan mehr bo'yirib ishlab ketdi bu o'g'lim. Orzu havas qilganman, shu kattarsam 2-3 ta mashinam bo'lsa, 20 ta, 30 ta ishchim bo'lsa, lekin bar qo'rquvda borganmiz. Birinchi borishlarimizda 117 kg qurt olib borganman. Hozirgacha esimda, chunki birinchi olib borgan narsangiz esingizda qolib ketar ekanda, o'shanda bozorda sus vaqtiga borganman. Keyin qarzga tashlab kelganman uni. Qarang, orzu nimalarga yetaklayapti? Orzu undada yetaklab kelyapti-da, ularni mehnat qilgan, orzu qilgan, mehnat qilgan, orzu qilgan. Shuning uchun ham orzu qilishni maslahat beradi. Psixologlar ham, biznes coachlar ham. Tasavvurni boyitish kerak. Chunki orzu va tasavvur qilgandan so'ng mana shunga intilishni boshlaysiz, harakat qilishni boshlaysiz va shu yo'ldagi qandaydir qiyinchiliklar sizni
to'xtatib qolmaydi. Otalarimiz, onalarimiz yaxshi niyat qilsang, shu niyatingga yarasha erishasan. Ya'ni biz qaysi darajada o'ylasak, shunga yarasha fikrimizga yarasha atrofimizdagi insonlar, atrofimizdagi holat, vaziyat, imkoniyat hammasi bizni qurshab oladi. Avvaliga ikkilangan Nodir aka ham yaxshi niyat bilan astoydil shu ishga kirishgan. Kelingan e'tiborimiz monitorga qaratsak. Aynalay hammasi harakatda. Masalan, o'tirsangiz, bir kun bo'ladi bozor yurishmaydi. Bozor yurishmadi. Masalan, bizlar bilan bo'lgan qurtchilar ko'p. Hamma birdek bo'lmagan-ku, ular tashab-tashab ketdi. Harakatda, keyin daraxt bir joyda ko'karadi deydi-ku. Bir vaqtlar befoydaga ishlaganmiz. Mart oyi, aprel, may oylarida, aprel, may oylari ana bo'lmasa, o'sha xil parnikga keldim. Yer parnik deydi, bundaygina parnik. Uni martda 14-larida ekaydik. Keyin mayda boshlariga bodringim tayyor bo'laydi. Yoshligidan juda mehnat sevar ayol. Biranta ishdan qochmaydi, juda ham yaxshi. Shu oldimdan oz-ozgina urg'atib bolalarni shu darajaga yetkizdi. 112 qurtda 200 kilo qildik. Asta-sekin o'sha mahsulotingiz halol pakizda sof bo'lgandan keyin, misol uchun Qozog'istondan, Qirg'izistondan kelayotganlarni o'zi yaxshi mahsulot olib borganingizdan keyin o'zlari tanib qolar ekan. Shunday qurt yaxshi bo'ldi. Endi bir haftada bitta ho'kizni pulini ishlaganmizda, endi bir haftada. Aytibman, bir haftada bitta ho'kizni puli bo'ldi desam, yonimda qo'shnim aytavermang hammaga. Nazari tushadi, undaymi? Yaxshi emasmi qaytadan? Endi men atrofga qaraganmanda yomondan yaqinlashmay yaxshilardan ibrat olishni o'rganganmanda. Raqobat desangiz, masalan, bozorda bo'ladi raqobat. Supermarket, mini marketlarda hamma narsa upakovkaga o'tgandan keyin bizlar uni qadoqlashda yo'lga qo'yib 2012-yil Nodirxon Agrolux mahsulotlari cheklangan jamiyatini tashkil qildik. Ishchi o'rin yaratib, korxonamizda 34 nafar xotin-qizlar ishchimiz bor, yana 16 oilaviy xo'jalikka tarqatamiz. Ular kela olmagan yosh balasi bor sabab uyida qilib beradi. Yarim tayyor mahsulotni olib beramiz, o'zlari tayyorlab. Bizlarning qishlog'imizda hech kim bekorchi emas. Hamma mana shunday ish bilan anoqiga, mana ko'chaga chiqsangiz, bir xil qishloqlarda bir joylarga qidirib borsam, bu yerda 4 ta erkak, bu yerda 5 ta erkak shuna ko'chada o'tirganini ko'rasiz. Lekin xudoga shukr, bizlarning qishloqlarda unday narsa yo'q. Hayron qolamiz bizlarda. Erkaklar ham, qizlar ham, ayollar ham hamma xudoga shukr ish bilan band. Ana. Ajoyib, ajoyib. Qurt qovarsanmi ekan bola? Shuni o'ylab qolding. Da, darro. Bitta ho'kiz. Bir haftada bitta ho'kiz bo'ladi. Lekin hozir bu Nodir akaning shijoatini ko'rib, baribir har qanaqa biznesni boshlashdan avval inson o'zini tarbiya qilish kerak ekan. Sabrli bo'lish kerak ekan. Shu bilan bir qatorda ko'ngli ham ochiq bo'lish. Shunaqa yaxshilikni o'ylaydigan inson bo'lish kerak ekan-da. Masalan, men bir haftada bitta molni pulini ishladim degan gaplari bu quvongandan, hammaga yaxshilikni ulasha olishi bilganligi uchun ham, menimcha endi bu gapdan keyin qolganlar ham shunga havas qilib harakat qilsin degan ma'noda. Agarda bu inson yomon bo'lganida o'ziga o'zi aytgan bo'lardi, men bir haftada muncha qildim, birovga aytib nima qilaman? Undan ko'ra ham boshlaydi shu bilan shug'ullanishni. Yo'q, to'g'ri o'ylaganlar-da bu narsani. Shu o'rinda keling, Nodir akani suhbatimizga chorlasak. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Marhamat. Gulxon opaga qaysi birini taklif etasiz? Maqtanadigan qaysi biri? Nodir aka, maqtanadigan hammasi ko'zni jalb qiladiganlar mana ikkalasida asosan. Bodomli bilan yong'oq. Mana. Shaklini qarang. Shaklini qarang. Xuddi bodomdek. Ana qarang. Yeb ko'rsa ham bo'laveradi. To'rtta mahsulot ta'mi bir bo'lgani bilan chiroyli bo'lsa, shirindek bo'lib ketaveradi-ku. Mahsulot chirig'ish tomoni ham bor-da. Deylik, mana burchaklari o'zi yeganda o'ziga yarasha nima tortadi-ku. Siz o'zingiz endi yemasangiz kerak-a. Har kun qurt bo'l. Yo'q, nima desam, gustator bo'ladi-yu, sifatni o'zingiz nazorat qilasiz. Yo'q, yemayman-da, mana yeyotaman. O'zim nazorat qilaman. Menga endi bodom ko'proq yoqdi. Zo'r ekan. Nomini kim endi o'ylab topgan? Ishchilarimiz o'zlari. Ha. Birinchi buni 1 kilo qilib berdi. Keyin bu qiyin ekan-ku, nima uchun o'rgandim, aytdim, nima uchun qilib berdim deydi. Klientlar bo'lgandan keyin soat vaqt cho'zildi-da. Ha. Ishlab chiqarishga. Mana bu esa tarelka. Nimaga tarelka? Tarelka yordamida balki qilinsa kerak. Yo'q, mana shakli bo'yicha. Tarelkaga o'xshaydi-ku. Ha, uchar tarelka. Ha, uchar tarelka. Ish jarayoningizga nazar solsak. Buni shirin bo'lishi suzmani tarkibiga bog'liq. Ba'zi bir joylarda suzmalari nordan bo'ladi, ba'zi bir joylarda shirin bo'ladi. Bizlar har viloyatlardan yig'ib olamiz-ku.
Mana dashlarda, yaylovlarda yuradi. Jizzaxlardan olamiz, Buxorodan olamiz. Iste'mol qiluvchilar ham har xil talab. Biroq uni Nordonni xohlaydi. Unga o'sha aytgan viloyatini chaksiz suzmasdan qilib beramiz. Lekin chirindi xohlaganlarga undan aralashtirib, o'zini xohishiga yarasha shunday qilib jo'natamiz shuni. Yurtmaga qarab qalampirli desa qalampirlidan qilib beramiz. Rayxonli bo'lsa rayxonlidan qilib beramiz. Endi hozir Qirg'izistonda buyurtmalarimizni qizlar qilishni boshladi. 8 xil shaklda mahsulot tayyorlayapmiz Qirg'izistonga. Qirg'iziston bilan Qozog'istonga hozircha asosan eksport qilyapmiz. Yaqinda Amerikadan Toshkentda bolalari buyurtma buyurishdi 1.5 tonnaga o'sha mahsulotni qilib berdik bizlar. Avval 4 ta qilib qo'lda qilaydik bizlar hamda qo'lda bunaqa yumaloqlaydikda 8 ta qo'ygan, biroq 10 ta qo'ygan shu o'zimiz qishloqda shu ana bo'ldi. Mana bu hozir qurtni tayyorlanish jarayoni kun davomida quriydi. Quyoshli xonadan anada quriydi. Tabiiy qurigan narsa boshqacha bo'ladi. Endi qor yog'i yoqqandan keyin sushilkada quritishga majbur bo'lamiz. Undagi tam boshqa bo'ladi. Ana. Tabiiyisi boshqacha baribir. Tabiiyida boshqacha. Ana siz hozir aytyapsiz. Bejiz mana qo'shni mamlakatlardan va hatto Amerikadan ham buyurtma berishmayapti. O'zingizlar stanoklar o'sha Xitoydan qilmasdan o'zingizlar o'sha ixtiro yoshlarimiz ham juda ko'p bugungi kunda ixtiro bilan shug'ullanayotgan. Ixtiro bilan shug'ullanadigan. Mana shu texnologiyalar ustida ishlayotgan. Tog'am o'g'li Turin institutini bitirdi, shu bir taklif buyuribdi menga. Endi hozir yanada ishni rivojlantirish uchun baribir birinchi mashinani olishga majburmizda. Kech bo'lmaganda shuni tajribasini o'rganish uchun. Kechmasa o'shasi olsa, o'sha yaxshi mutaxassis, yaxshi o'sha to'kir bo'ladi, ma'nosi topsa qilsa bo'ladi. Bir paytlari mana shu darajaga yetadi deb orzu qilganmidingiz? Ha, u 5-chi marta kelganimizda shu Qirg'izistondan Susar Ena degan ayol kishi keldi, shu onamlar qatori. Yaxshi foyda qoldi. Keyin aytdim, demak, o'sha foyda qolyaptimi? Ishtiyoqingiz oshaganda yana ishlashim kerak deb turib. Bu to'g'risi 4-ta 5-ta oila qilardi. Uncha past nazarda qaraldi-da, yaxshi ko'rgan qizimizga misol uchun ishlarda qurt qoladi deb turib nima bo'lganda, shuncha narsalarim bo'lganda. Endi hozir afsusda. O'sha uylanganmiz-ku, yaxshi ko'rsak. Shu vaqtda ham ushlaganmiz. Endi qurtning mazasiga xaridor baho bersa, ish qanchalik to'g'ri tashkil qilinganligiga ishchilar baho beradi, ularning ham gaplariga quloq tutsak. Rossiyaga bordim. 6 yil ishlarim Rossiyada. Ballarim ko'zimga ko'rinib, sog'inch bo'lgan uchun keldik, birga keluvdik. Birda men ishga taklif qildi, keldik. 18-ga kirganman, maktabni bitirgunimcha, birda sex ochilguncha uyda o'zimiz shu kishilarni qurtini qilib, oilaviy da oilaga daromad olib kelganmiz. Meni bolalarim ham shu tufayli oilasiga qutbaraka kiryapti. Uylarga o'zgarish kiritildi. Xala dennik oldi, kir yuvish mashinasi oldi, yaxshi ishlab. O'qishga kira olmadim. Shu yerga sexga kelib, qurt qilib, shu yerda kuniga 60.000 so'm, 70.000 so'm pul topamiz. Haftasiga 300-400 olamiz. Vaqti belgilanmagan, doimiy ish qilamiz, lekin ishimiz bo'lmasa, uyga bor, uyda shuni qilib, yana shu yerga kelamiz. Abitga ketamiz. Bir soat abit qilamiz, kelamiz. Ballarimiz noni, choyi oldida taxlab kelamiz. Sharoitlar yaxshi, hamma sharoit bor. Ishimizni yaxshi tomoni yengil o'tirib, bemal og'ir yuk ko'tarmaysiz. Biz mana bir necha yildan beri Nodirxon bilan hamkorlik qilib kelamiz. Mana shuni orqasidan hovli qurdik. Farzandlarimizni o'qityapmiz mana. Nimaki yaxshi niyat qilgan bo'lsam, hammasini Xudoga shukrki, mana bugungi kunga qadar erishib kelyapmiz. 2 yildan beri qurt qilamiz. 2 xaltadan boshladik birinchi. 2 xaltadan hozir 8 xalta, 9 xalta qilamiz qurt. Uyimizga baraka keldi shu qurtdan o'zi bilan. Rossiyaga bormasam bo'lik ekan, sharoit bor ekan deb. Sexman ochilgan. Men hamma shu yerda ishlayman, ballar. Men semichka sex ochildi. Semichkaga men odamlar ishlayapti. Yaqinda Turkiyadan pista qadag'laytgan asbob-uskunalarni olib keldik. Sektorimiz rahbari mana transformatorlarni o'rnatib berdidan keyin yordam qildi bizlarga. Shu bilan bir qatorda mahalladagi yoshlar va ishsiz qolgan xotin-qizlarni bandligi ta'minlandi.
qoyil deyishdan boshqa gap. Nafaqat o'zlari, balki qo'ni-qo'shnilar ham shu orqali ro'zg'orni tebratayapti, qolaversa to'y qilyapti, uy quryapti. Davlat siyosatidagi asosiy yo'nalishlardan biri aynan shu nazarda tutilgan. Davlat rahbari tomonidan har bir nutqlarida, chiqishlarida gapirganlarida ham bir nafar tadbirkor o'zini ortidan qancha qo'ni-qo'shnisi, yaqinlarini ro'zg'orini tebratishiga xizmat qiladi. Aynan shu tadbirkorlik rivojlanishi, ularni sohasini kengaytirishi vaqt o'tgan sayin ko'proq aholini, ehtiyojmand aholi bor, yoshlar bor, ayollar, xotin-qizlar bor, har biri nafaqat qurut mahsuloti. Hozir sohalar ko'p, tadbirkorlik yo'nalishlari ko'p. Xuddi shunaqa mehr bilan bir inson tadbirkorlikni boshlab harakat qilsa, atrofida hech bo'lmaganda bittadan inson undan manfaat ko'radigan bo'lsa, muhtojlik holatdagi o'ylaymanki hech kim qolmaydi. Bir kunda 50-60 ming pul topishar ekan. Qishloq sharoiti 2 million atrofida. Bu kamera uchun gapirilgan gapmi yoki haqiqatdan hammi? Bitta oiladan endi opa singil keladi, 3 kishi bo'ladi. Bir oiladan 2-3 nafar bo'lishi ham mumkin bo'ladi-da. Gohida ish yetishmay qoladi-da. Talab ko'p. Talab ko'p, paxta terim bor. Bu uyda makkasini uradi, mol bor uni hamda soatbay vaqtiga qarab keladi-ku. Shunga o'sha mahalla ko'pning aytdi, men qo'shni qishloqlarda ayt, mayli o'tkazinglar, ular kelsa o'rgansin. Manada bekor o'sha. O'rganish osonmi? Ishchilar o'rganish endi boshida o'sha mahsulotni xunuk qilib beradi. Endi iloji yo'q, uni arzonroq sotamiz-da. Qanchadir, bir haftadir, 4 kundir. Endi uni odamda o'sha o'ziga bog'liq. Mehnat qilishda bo'lsa, 3 kunda o'rganib ketadi. Mana endi siz o'rgatishga tayyormisiz? O'rgatishga tayyormasam. Misol uchun sizdan o'rganib, endi o'zi boshlasa-chi? Unaqalar ham bo'ladi. Unaqa shogirdlar ham chiqaramiz, o'zlari qiladi. O'rgatamiz, o'sha o'ziga yarasha retseptlari bor. O'ziga qaysidir vaqt kamroq mahsulotni olib tur. Zarar ko'rib qolma. Qaysidir vaqt zapas qi, o'shani misol uchun daromad ko'proq qiladi. Yo'l-yo'q ko'rsatasiz. Ha, yo'l ko'rsatamiz. Qizg'onish yo'qmi, Nodir aka? Qizg'onish. Sizga raqobatchi? Yo'q, raqobatchi bo'lgan bilan nima deydi, rizq kengda baribir. Deylik pulimiz qolib ketadi birovlarda. Yaxshi niyat olmagan bo'ladi-da mahsulotni. Pulim qolib ketgan. O'ylaysiz, stress bo'lasiz, qachon beradi, nima qilasiz, vaqt yo'qotasizdan keyin rejalaringizga ta'sir qiladi. Undan ko'ra o'zingiz ustingizda ishlab, yangi narsalar, yangi assortimentlar qilursangiz, o'sha maraga olib boradi siz. Nodir aka, shu mahsulotni yetarli darajada talab darajasidagi sifatga yetib bormagan ko'rinishda yasaladingiz, yangi kelgan ishchilarni. Siz o'sha mahsulotni 10 kilo chiqdi. Shu 10 kiloni 100 kilo boshqa mahsulotga aralashtirib deyarli ko'zga ko'rinmaydi. Shunaqa ko'rinishda ham sotishingiz mumkin-ku. Orasiga tiqib nima qiladi? Ha, aralashtirib. Buni kimdir shunaqa qilyapti degan mazmunda emas, misol sifatida. Klientga misol 2 karoka bo'lsa, belgiga bitta belgi qo'yib yuboramiz. Mana shu ozgina qiyshiq bo'lgan. Bu shunga qarab sotadi. Oldindan aytasiz. Hayda, oldindan aytmasa, chunki u borib, oldiga borib ko'rinadi-da, u karoka ochadi. Aldov bilan baribir uzoqqa bormaydi. Yo'q, aldov umri qisqa bo'ladi-da. Lekin qanchadir vaqt o'ziga yarasha, o'ziga hukmronlik bo'ladi. Bir oydir, 2 oy uchun, lekin haqiqat har doim yengib chiqadi, haqiqat. Baribir hammasi borib, halollikka borib taqaladi-da. Aybini aytib sotgan dedi-yu. Shu ish orqali bugun qalbingiz tubidagi orzu niyatlaringiz ham amalga oshmoqda. Keling, yana e'tiborimiz monitorga qaratsak. Xudoga shukr, mana hajlarga borib keldim. Endi xo'jayinimga nasib qilmadi. Mana 2 yil bo'ldi, dunyodan o'tdi. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Yomon yashamadik, Xudoga shukr. Men o'zimda pulimga hajga boraman. O'zim mehnat topgan pulimga hajga boraman turib, bursin pul olmadi. O'tin cho'plar bor, shuni sotardi. Shu u bu narsa qilib, shedan o'zini yiqqan tergan pullari bo'ladi. Beda sotardi, tamirqadan beda, yo makki sotardi, mol sotardik. O'shandan yig'ib-yig'ib o'zi hajga borganlar. Dardni bersa ham Alloh beradi, rizqni bersa ham Alloh beradi. Faqat harakatda barakat deydi-ku. Harakat qilish kerak. Harakat qilsa bo'lar ekanda. Endi Xudo xohlasa hozircha misol kichik korxona qilib yuribmiz. Endi asosan mana kattalashtirish maqsadidamiz. Katta korxona qilib 150 ta 200 ta ishchini ishlatib, o'sha narsadan hordiqlanamizda. Hoz Toshkentga borsak ham Chorsuga bir kirib o'tkazamiz, chunki o'sha yerda sotganmiz. O'sha yerda bozor sus bo'lsa, bankrot bo'lsa, o'sha yerda o'tirganmiz. Qurtni bittalar misol uchun sotilmagan pullarimiz qaytarib olib ketganmiz. Birinchi mingan mashinamiz qaynatam padarka qilgan lotareyaga chiqqan mashin edi. Undan keyin lotareya degan narsa yo'q, faqat mehnat. Hayotingizda o'zi bir lotareyaday, agar yutuq xohlasangiz harakat qilish kerak. Hamma ishlasa, oddiy bir narsadan o'zi kashf qilsa, o'zini yaxshi ko'rgan ishini qilsa, demak boy bo'lib ketadi. Faqat mehnat va o'sha ishni sevishi. Barcha rejalaringiz amalga oshishini chin dildan tilab qolamiz va dasturimiz avvalda aytgan fikrni takrorlamoqchi edim. Katta biznes
küçük qadamlardan boshlanadi. Eng asosiysi ishning ko'zini bilish, ishonch va qiyinchiliklar qarshisida ortga chekinmaslik. Bugungi ishtirokingiz va suhbatingiz uchun rahmat. Oqshomingiz xayrli bo'lsin.